assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda sizni bugun oybek uy muzeyida saqlanayotgan nodir qo'lyozmalardan biri bilan tanishishni taklif qilamiz ushbu qo'lyozma navoiyning xazoin maoniy devoni bo'lib oybek muzeyida sakson to'rt o'ttiz <imitation> yetti inventar raqami ostida saqlanadi qo'lyozmaning oybek uy muzeyiga kelib qolish taqdiri uning ko'chirgan kotibi va asarning uzoq yo'l bosib o'tishi bilan bog'liq qiziq voqealar tarix tarixga ega qo'lyozma uning kotibi bilan bog'liq ajoyib ma'lumotlar bor hozir shu haqida sizga so'zlab beraman ushbu qo'lyozma bir ming sakkiz yuz ellik beshinchi yilda mashhur xattot samarqandlik xattot mullo muqim ibn usto bobojon samarqandiy tomonidan ko'chirilgan xattotlik tarixida yaxshi bilamiz ba'zi bir xattotlar bir ijodkorni asariga uni asarlaridan ko'chirishga yoki bo'lmasa faqat bir asarni ko'chirishga ixtisoslashgan bo'ladi ushbu biz hozir nomini tilga olgan mullomu kotib ham ana shunday kotiblar sirasiga kiradi ayni paytda kotib tomonidan ko'chirilgan navoiyni xazoil maonisi bir nechta nusxalari vatanimiz qo'lyozma fondlarida saqlanadi bittasi mana bu qo'limiz ostida turgan oybek uy muzeyida saqlanayotgan nusxasi bo'lsa yana ikkita qo'lyozmasi ayni paytda alisher navoiy nomidagi davlat adabiyot muzeyida bittasi, -in yani bittasi bosek, katip, bir yuz oltmish beshinchient raqami yana bittasi olti yuz oltmish beshinchi inventar raqami ostida saqlanadi avvalo kotib haqida gapiradigan bo'lsak aytganimizdek kotib xazoin novoiyni bir nechta nusxasini saqlangan mana shu nusxalar navoiy ijodiga bo'lgan har bir mintaqani xususan samarqand adabiy maktabi yoki samarqand kotiblik maktabini ijodkorlarini qalamkashlarini kotiblarini navoiy ijodiga bo'lgan munosabatini bildiradigan belgilardan sanaladi endi mana bu qo'lyozma haqida gapiradigan bo'lsak qo'lyozmani muzeyga kelib qolish tarixi bilan bog'liq juda ham qiziq ma'lumotlar qo'lyozmani o'zida aks etgan xususan mana bu o'ng taraf muqovani ichkari qismida quyidaicha yozuvlar bor kamina faqirul hayqir al hoksor mulla islom e, islom ohund qo'qandiy madrasa buzur xo'jadin deb yozib qo'yilgan menimcha bu yerda matn oxirigacha yetkazilmagan buni e, sotib olgan mulla islom oxund e, ushbu qo'lyozmani menimcha e, e, undagi yozuvlardan bilinadigan bil xulosaga ko'ra e, qo'qondan sotib olganga o'xshayapti ana asarni qo'lyozmani yana kuzatadigan bo'lsak afsus uni boshlanish qismi bir nechta varag'i tushib qolgan uni uni asarniboshla devonni boshlanishidagi ham dad g'azallardan bir nechtasi ko'rinmaydi lekin alifbo tartibdagi g'azallar alif bilan davom etgan va unda bir nechta g'azalni tushib qolgani inobatga olmasak asarni devon qo'lyozmasining ilmiy qimmati aslo pasaymaydi yana e, asarni qo'lyozmani taqdiri bilan bog'liq ma'lumotlarni e, e, mana bu qismida orqa tarafda yakun tarafida e, bitilgan unda mana muzey direktori oynur toshmuhammedovani e'tiroflaricha qo'lyozma keyinchalik oybekni e, qaynotalari mashhur kishilardan o'zbek madaniyati tarixida iz qoldirgan shaxslardan biri oybekni qaynotasi mirsaid jalil turkistoniy tomonidan oybekka hadya qilinganligi haqida mana yozuvlar bor u yozuvda aytilishicha kitobni egasi quyidagicha yozadi ko'klam pallasida mevalar gullab ochqonlar yaproq chiqarg'an chog'da to'satdan qalingina qor yog'ib tiniqqan chamanda havo bulutsiz yolg'iz kun yetti sakkiz darajali fursatda o'zbekiston poytaxti toshkent shahrida poltaraskiy tuglik uyida juma kuni ikki soat qirq minutlarda ikkinchi qizim zarifa uchinchi bolasi birinchi qiz nabiramiz rangin gulgina oyoq bostirdi tarix bir ming uch yuz ellik oltinchi hijriy safar oyida bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yil milodiy yil aprel oyining o'n oltinchi sanasi deyiladi va said nosir mirjalil toshgendi deb mana imzo qo'yyaptilar endi asarni qolgan qismi to'g'risida gapiradigan bo'lsak mana aytganimizdek kotibning asarning tuzilishi mana ketma ket g'aroyib sig'ardan boshlab va faoydilkibarga navoiy tartib bergan ketma ketlikda joylashtirilgan bilamiz ba'zida kotiblar tomonidan xazoil monia kirgan devonlar aralash tarzda ham joylashtirgan holatlar bo'ladi uni biz kotiblarni qo'liga tushgan nuqsonli yoki tartibsiz holatda joylashib qolgan nusxalar asosida tuzilganligi bilan izoh izohlashimiz mumkin boya aytib o'tganimdek ushbu kotib tomonidan xazoin moniyni ko'chirilgan yana ikkita nusxasi adabiyot muzeyida saqlanishini qayd qilib o'tdim ulardan bittasi olti yuz oltmish beshinchi raqamli qo'lyozma kotibni uchala qo'lyozma nusxa ko'chirilganligi haqida gapiradigan bo'lsak ular asosida aytganimizdek samarqand adabiy muhitidagi ko'chirilgan devonlarni xazoyil moni qo'lyozmalarining mavjudligi o'sha davrda adabiy muhitda yoki bo'lmasa kitobxonlar o'rtasida navoiy ijodiga bo'lgan qiziqishni ko'rsatadigan bo'lsa yana bir tomoni aytib o'tganimizdek bir kotibning bir muallif asarini bir nechta nusxalarni ko'chirganligi bu ko'chirilgan nusxalarning ketma ket tartib berilganligi bir tomondan bu asarga bo'lgan ehtiyojni ko'rsatsa yana bir tomondan bir kotibning ana shu formatda shu o'lchamda yoki bo'lmasa o'sha tartibda ko'chirilgan asarga bo'lgan ehtiyojni yoki bo'lmasa unga bo'lgan buyurtmachilarni ham ko'p bo'lganligini ko'rsatadigan dalillardan sanaladi xozoyin moni chor <laughs> kitob nomi bilan mashhur bo'lgan bu asarni aslida xozoyin moni ekanligi garchi asarni o'zida e'tirof qilingan muallif tomonidan boshqa manbalarda ham e'tirof qilinganiga qaramasdan xalq orasida chor kitob nomi bilan mashhur bo'lgan va keyinchalik ilmiy asoslarga asosda uning nomlanishi xazoyinmooni ekanligini ustoz hamiz sulaymon tomonidan e'tirof et, et, etilgan ko'rsatib berilgan asarda bir qiziq e, e'tiborga molik jihatlaridan biri e, uni e, muqova sozi haqidagi berilgan ma'lumotlar ba'zida muqova sozlar kamtarlik yuzasidan muqovada o'z ismlarini qayd qilmaydilar e, lekin bu e, muqova soz sahhof o'z ismini qayd qilib o'tgan ekan mana bu yerda qarasak amali muhammad rahim sahhof deb qayd qilingan bu buyoqda ham mana bu tomonda ham o'sha yozuvlar ko'rinib turibdi bilamiz o'n to'qqizinchi asr yigirmanchi asr boshlar oxiri yigirmanchi asr boshlarida bunday qalin muqovalar va katta o'lchamdagi navoiyning asarlarini ko'chirish juda ham ommalashgan edi ana shunday muqovaning shu jihatlari ham e'tiborli navoiy asarlariga bo'lgan kitobxonlarni uni yozuvining katta katta o'lchamda ekanligi ham uni balkim ko'zga bemalol ko'rinishi e'tiborga inobatga olingan tomonlari ham bo'lishi mumkin mana asarning xoshiyasi juda ham katta o'rinlar qoldirilgan ba'zida u o'rinlarga kotiblar tomonidan keyinchalik tuzatishlar ba'zida qo'shimchalar kiritiladigan kürtel, bo'lsa kitobat tarixini o'rgangan olimlarimizning kitobat sohasida ishlar olib borgan tadqiqotchilarning xulosasiga ko'ra bu muqoval xoshyani juda ham katta qoldirilishi asarni turli xil yemirilishlardan turli xil ofatlardan saqlash asosiy matnga zarar yetkazmasligini inobatga olib qoldirilgan jihatlar deb e'tibor qilishadi zotan ba'zi qo'lyozmalarni ko'rsak matn xoshiga yaqin ko'chirilgan e, nusxalarda e, ba'zi qo'lyozmani ko'p ishlatilishi yoki bo'lmasa e, turli xil ofatlar tabiiy ofat yoki yong'in ta'sirida asosiy matnga zarar yetgan jihatlarni ko'ramiz ana e, shu ma'noda bu qo'lyozmani e, asosiy matnning e, qo'lyozmani o'rta qismida va xoshidan uzoq ko'chirilganligi ham mana e, shu e, jihatlari e, e'tiborga olinganligi deb o'ylaymiz yana qo'lyozmani bir e'tiborli jihatlari mana e, unvon uchun joy qoldirilgan e, bilamiz xarq e, e, sharq adabiyoti sharq kitobat san'atiga ko'ra asarni boshlanish qismi bismillodan yuqori qismida qo'lyozmalarni unvon bilan chiroyli bezaklar bilan bezaydi ba'zida zarvaraq bilan bezalgan o'rinlar ham uchraydi mana bu yerda unvonga joy o'rin qoldirilganligi bu asarni qo'lyozmani keyinchalik chiroyli bezaklar bilan unvon bilan ta'minlanishi o'sha tomonlari inobatga olinib qoldirilgan ko'rinadi bu jihat devonlarni boshqa o'rinlarda ham boshlanish o'rinlarida ham xuddi shunday jihatlar borligidan ma'lum bo'ladi mana mana ikkinchi devonni boshlanishi ham xuddi shunday ochiq qoldirilgan mana ayrim o'rinlarda ko'ryapmiz yong'in yoki turli ta'sirlarda zarar yetgan o'rinlar ham bor ekan hozir ko'rib o'tgan qo'lyozmani ichidagi turli xil ma'lumotlardan uni muhim jihatlaridan yana biri mana bu kitobn nihoyasida qo'shilgan bir varaqda taxminan bu kitobda o'n to'qqiz ming qirq bayt degan yozuv uchraydi qalam bilan bitilgan bu yozuv isloh qilingan arab yozuvida yozilgan bizga ma'lumki yigirmanchi asr boshlarida jadid bobolarimiz arab yozuvini o'qishni osonlashtirish va uni keng ommaga tag'ib qilish ma'nosida qisqa unlilarni ham yozishni joriy qilgandi mana bu yerda ko'ryapmiz taxminan degan so'zlarda qisqa unlilarni hammasi yozuvda o'z ifodasini topgan shu jihatlarga ko'ra biz buni oybekni qalamiga mansub va oybek tomonidan bitilgan qaydlar deb aytishimizga asos bor bu yozuvni yonida yana bir chiroyli qayd e'tiborli qayd bor ekan unda quyidagicha yozilyapti osiyon

albatta bizga ma'lum sharq adabiyotida sharq kitobat yoki kitobxonachilik tarixida kitobni sohiblari ba'zida o'z ismini kitobni turli o'rinlarda qayd qiladi ba'zi o'rinlarda yuqori martabali shaxslar yoki jamiyatni peshvoqlari jamiyatda o'ziga yarasha o'rni bo'lgan shaxslarning muhrlari bo'ladi va o'sha yozilgan yozuvni ismini muhr bilan ham qayd qilgan o'rinlar uchraydi afsus bu yerda muhr bo'lmasa ham hoji hoshim ibn valad mir mansur kitobni egasi ekanligini bilishimiz mumkin va e, e, kitobni boshlanish qismidan boshlab agar kitobat kitobni tarixiga qaraydigan bo'lsak oybekni qo'liga kelib tushgancha bir nechta shaxsni qo'lida kitob bo'lganligi e, yana kitobning ko'chirilish o'rni bilan bog'liq qiziq ma'lumotlar ham mana bu o'rinda kitobni kalafon qismida mavjud u ham asarning qo'lyozmaning tarixini kuzatishimizda qiziq e, e, ma'lumotlarni bizga taqdim qiladi xususan e, kalafonda quyidacha yozuvlar bitilgan e, mullo muqim samarqandik e, kitobni e, samarqandda e, hozirda qusam İb ibn abbos e, qabristonida o'sha atrofda ko'chirganligi yoki bo'lmasa o'sha mahalla atrofida ko'chirganligini bilamiz shunday e'tiroflar bilan yakunlanyapti va bu yakunlangan o'rni samarqand bo'lganligi va keyinchalik kitobni boshidagi e'tiroflardan u qo'qonga borganligi va yana toshkentga qaytib kelganligi va bir muddat mana oybekni qaynotalarini qo'lida saqlanganligi va o'sha asnoda oybekni qo'liga kelib qəl tushganligini ko'rishimiz mumkin o'z o'zidan kitob hozirgi o'zbekiston shaharlari bo'ylab uzoq safarni bosib o'tganligi yo'lni bosib o'tganligi o'sha orada ko'plab kitobxonlarni qo'lida bo'lganligi navoiy she'riyatidan bahramand bo'lish istagida bo'lgan shaxslar tomonidan saqlanganligi asrab avaylanganligini bilishimiz mumkin qo'lyozmani qog'ozi sharq adabiyt sharq kitobat ishida mashhur bo'lgan qo'qon qog'ozida ko'chirilgan mana qarasak uh, novotirang shildiroq ipakdan tayyorlangan qo'qon qog'ozida ko'chirilgan va bilamiz qo'qon qog'ozi uh, sharq kitobat ishida samarqand qog'ozidan keyin juda uh, ham qadrlangan juda ham e'tirof etilgan uning uh, uh, kotiblar tomonidan uh, matnni ko'chirganda uh, yozuvning bo'yalib ketmasligi uh, undagi yozuvning tiniq saqlanishi yoki bo'lmasa qog'ozning ancha vaqt o'zini sifatini yo'qotmasligi bilan yoki bo'lmasa kitobdagi matn matn kishini ko'zini og'irtmasligi jihatlari bilan ham e'tibor qozongan shuhrat qozongan qo'lyozmani juda ham qiziqarli tomonlari asarda uni foydalanuvchisi xususan oybek tomonidan bir nechta belgilar uni foydalanish davomida ishlatish ehtiyoji bo'lgan yoki bo'lmasa kelajakda o'z asarlarida foydalanish mumkin bo'lgan jihatlarga e'tibor qaratilgan o'rinlarni ko'rishimiz mumkin xususan mana mana bu yerda haqir ahliga podshoh muhtoj degan joylariga oybek tomonidan bir e'tirof mana belgi qo'yib ketilyapti nazarimizda adibimiz bu paytlardan yoki bo'lmasa mana shu g'azaldan kelgusida o'z asarlarida istifoda etishni mo'ljallagan yoki bo'lmasa undan tasirlangan o'rinlar bor deyishimiz mumkin ushbu qaytlardan bunday qaytlar asarni bir nechta o'rinlarda uchraydi biz ularni mana yana shunday qaytlardan biri mana to'rtinchi raqam deb belgilab qo'yibdilar xonaqada xalqayi zikricshra g'avg'oq g'avg'oq qilur shayx misrasi bilan boshlanadigan g'azalga ham oybek tomonidan bir ishoralar belgilar qo'yib ketilgan bizningcha ana shu asarning ruhiyati g'azalning ruhiyati oybek tomonidan kelgusida balkim oybek romanida ishlatilishi nazarda tutilgan ba'zi o'rinlarda asarni matnidan bevosita foydalanmasada g'azalni ruhiyatini navoiy romaniga olib kirish o'shandan foydalanish mazmuni ushbu qaytlardan bizaga ma'lum bo'ladi umuman ushbu qo'lyozma xususida xulosa qiladigan bo'lsak buyuk adibimizni qo'liga yetib kelgancha aytganimizdek bir nechta shaxslarni qo'lida saqlangan va ular navoiy asarini e'zozlab uni asrab avaylashga undan ruhan madad olishga undan ruhiy kuch quvvat olishga intilganlar shu jihatdanh shular qatorida oybek ham o'z asarlarini yozishda xususan navoiy romanini yozishda ko'rib o'tganimizdek ular qaydlar ichidagi belgilar orqali navoiy ruhiyatini navoiy shaxsiyatini anglashda yoki uni xalqimizga yetkazib berishda bevosita asarlar ruhidan asa g'azal ruhidan kelib chiqishga intilganligini g'azal mazmunini kitobxonlarga navoiyni tanishtirishga intilganligini ko'rishimiz mumkin albatta oybek navoiyni shunchaki o'z xohish istaklari yoki intilishlari yoki bo'lmasa o'y fikrlari asosida emas bevosita navoiy asarlaridan kelib chiqib navoiy shaxsiyatini ko'rsatishga aynan bir dalillar asosida ko'rsatishga intilganligini mana shu qo'lyozma asosida qaydlar asosida xulosa qilishimiz <glesimus> mumkin yana kelgusida asarni uh, qo'lyozmalari aytib o'tganimiz ikkita qo'lyozma nusxasi va usta bobojon samarqandiyni boshqa qo'lyozmalarini topilishi kelgusida uning xattotlik mahorati navoiy ijodiga bo'lgan munosabati balkim uni o'zi ham ijodkor shoir bo'lgandir ana shu jihatlarni uh, e'tirof qilishda işte, top topishda ushbu qo'lyozmaning ham o'rni qiymati alohida bo'ladi degan fikrdaman shu bilan ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi kelasi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling